Assalomu alaykum, hurmatli подписчик larimiz, musofirda yurgan aka uka, opa singillarimiz. Bugungi videorolikimiz Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanida bo'ladi. Yurtdoshlarimizning shebin, chaga, komendantsan ham narx-navoni qo'ldan ko'rsatib o'tamiz, do'stlar. Orientir agar olgan bo'lsak, orientir bu tarafdan kelsangiz, To'rtko'l dehqon bozoridan kelish bo'ladi. Bu yerda круг bor, Vishki, Vishkini tengida bo'ladi. Bu tarafda To'rtko'l avtosavdo bor, Graf Metanning yonida bo'ladi, do'stlar. Bu tarafdan kelsangiz, Taxta bozordan kelish bo'ladi, do'stlar. Kanalda uzoqlashmang. Kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Videolarimizni boshladik. Assalomu alaykum, og'a. Yaxshimisiz? Chagancha so'm bo'ldi ekan bu? 250. Chaga 250 ming so'm, axir ZIL. Agar Kamazda bo'lsa, qancha so'm bo'ladi? Kamaz 300. Kamaz 300 ming so'm axir. Adresa qarab 300. Adresa qarab nelardan доставка etib berasiz? Yetaveradi 4 kun ichida. Telefon nomer aytib o'tasizmi? Kelishib tashlaveradi adresa qarab. Telefon nomer aytib o'ting. 9 335 85 55. Telefonim ishlab Ko'rib turganlaringizning shu nomer telefon etaverasizlar. Telegram, WhatsApp bor. Telegram, WhatsApp bor axir. Do'stlar, shebenni ko'rsatib o'tamiz. Ko'rib turganlaringizning doldirib yuklangan ZIL mashina. Necha so'm bo'ldi ekan, og'a? 1 million 100 ming so'm bo'lib turibdi. Kelishib olib qo'yib berasiz axir. Bortni ichine 1 million deganmiz, rozada скидка bor. Bortni ichine 1 million so'm to'kib berasiz, ro'zonda скидка bilan. Qarang, ba'zi bu ZILda turibdi-ku. Kamazda bo'lsa necha so'm bo'ladi? Kamazda 2 million 200 ming so'm bo'ldi. Kamaz 2 million 200 ming so'm bo'lib turibdi. Uni ham kelishib olib qo'yib berasiz axir. Telefon nomeri aytib o'tasizmi? 99 99 455 455 48 10. 48 10. 90 telefon etsangizlar, chaga, to'proq, ZIL, ZILdan olib borib chiroyli etib beradilar. Dosham sizlar narxlarda gashtirib beradilar. Do'stlar, ZIL mashinada doshlar bor. Yurtdoshlarimizning bon doldirib yuklangan. Buncha so'm bo'lib turibdi ekan, og'a? 1,5 million so'm kelishib berasiz axir. Qaytib chiroyli etib kelishib berasiz. Arkasida dron nomer ishlab turibdi-ku. 88 507 15 87. Do'stlar, telefoningizga chiroyli narxlarda kelishib olib borib beradilar. Telegram, WhatsApp ishlab turibdi. Do'stlar, ko'rib turganlaringizdek, bu ZIL mashin, bu yoqda endi Kamazni ko'rsatib o'tamiz. Kamazda endi ko'rib turganlaringizdek, Kamazdan doldirib qo'yib turadi, do'stlar. Ha, men bir qator shuni qo'lda taxlanganmi yo bu Ekskavatorda. Ekskavatorda yuklangan axir. Kusuri yo'q, garantiya. Kamaz so'm bo'lib turibdi bu? 2,5 oy turibdi. Kamaz 2,5 oy turib turibdi. Buni ham chiroyli narxda kelishib berasiz axir. 22 bo'lsa to'kamiz. 22 bo'lsa to'kib berasiz axir. Ko'rib turganlaringizdek, bu yoqdan bor, do'stlar. Telefon nomeri aytib o'tasizmi? 99 99 455 48 10. 455 48 10. 97lik 359 58 18. 97lik 359 359 58 18. 58 18. Telegram, WhatsApp, karta hamma narsa bor. Do'stlar, telefon etsangizlar, Telegram, WhatsApp ishlab turibdi. Chiroyli narxlarda olib borib to'kib beradilar. Videoda xato kamchilik bo'lgan bo'lsa, uzr so'raymiz. Keyingi videoda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling. Do'stlar, aytib o'tganimizdek, chaga, to'proq доставка etib beradigan пустой mashinalar ham bor. Telefon nomeri aytib o'tasizmi? 94 bilan 94 453 453 10 44. 10 41. Telefon etsangizlar, chaga, to'proq tashib beradi og'amiz. Do'stlar, пустой ZILni o'zi kerak bo'lsa, ZIL xizmatlari ham bor. Chaga, to'proq tashib beraverasiz axir, og'a. Kelishgan holda. Shu telefon nomerlar ishlab turibdi axir. Do'stlar, ko'rib turganlaringizdek, shu nomerlarga telefon etsangizlar, chaga bo'lsin, to'proq bo'lsin, tashib beradilar. Tashish xizmatlari ham bor, do'stlar.